Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonboy qishlog'ida joylashgan 5 etajli domning 5 etaj qismida joylashgan 3 xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Narx navolarini video davomida aytib o'tib ketamiz. Katta yo'lning birinchi liniyasi joylashgan kvartiramiz. Sizlarga qisqacha обзор ni boshladik. Mana bu kirish qismimiz. Bu joydan kirganimizda albatta uzungina koridor mavjud. Ro'parada shkaflarimiz mavjud. Albatta bu joyda lampochkasi hozircha kuyib qolgan ekan. Bularni qo'yib berishadi. Asosiy eshikdan kirganimizda o'ng qo'l tarafda barcha qulayliklarga ega oshxonamiz mavjud. Холодильник larimiz bor. Va buni oldida bitta mehmonxonamiz mavjud. Konditsioner, televizorlargacha bor. Albatta chiroyli уголок mebellari bor. Bu joyda bitta xonamiz mavjud. Albatta bu joyga narsalarini qo'yib berkitib qo'yishgan. Bu joyda tualetimiz bor va tualetimiz oldida душевой imiz, avtomat kir mashinalari bor. Душевой imiz oldida kattalar yotoqxonasi bor. Albatta maklerlik xizmati olinadi. Narx navosi 200 dollar narxi. Bo'lish narxi 200 dollar. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundanda ko'p joylarni обзор ni qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.